Qilib olib qo'ygan oshimizni bering. Ha, nihoyat endi vaqt bo'ldi ujin qilishga. Ya'ni og'zimizni ochdik. Endi bemalol o'tirib ovqatlanishga vaqt bo'ldi. Soat 10 ga yaqinlashib qoldi. O'zimizga to'y oshimizni olib qo'ydik. Jigar. Voy. Reja? Ha? Kech payt iftorlik oshdan olib qo'ydim. Qoshiqdan bering jigar. Yangi choynaklarmi? Yangi choynak. O, ketadi-yu, jigar, bilasiz. Bizda mana bunaqa to'y oshlarimizda bitta bedana tuxum bonus bo'ladi. Narxi 27 ming so'm. Obedga soat 11 da pishadi, iftorlikka soat 5 ga pishadi har kuni. Xudo xolasa ro'za oyida. Ramazon oyi tugagandan keyin, как положено 11 da to'y oshimiz har kuni bir mahal. Mana qaranglar. Osh zo'r. Osh narxiga yarasha, xudo xolasa 27 ming Otabek ham o'zlari qiladilar. Yeyish kerak faqat. Ketadi, jigar anaqa shular bilan. Bizda endi osh markazimiz, bizda milliy taom, to'y oshlarimiz juda ham ko'p, taomlarimiz, ovqatlarimiz. Shuni hisobiga oshimiz 27 ming, qolgan ovqatlarimiz o'z narxida ketadi, xudo xolasa. Hammalarni iftorlik va kunduzgi kunlarda kutib qolamiz, jigarlar. Joningiz sog' bo'lsin. Like bosib tarqatib qo'yinglar.